agar Rabbingizni ba'zi bir oyatlari keladigan bo'lsa, ya'ni qiyomat soati keladigan bo'lsa, o'sha kunda oldin iymon keltirmagan kishini iymoni yoki iymonida biror bir narsani kasb qilmagan kishini iymoni, ya'ni amal qilib qolmagan odamning iymoni foyda bermaydi endi. Qiyomat soati kelgan paytda faqat hisob bo'ladi. Endi amalga vaqt bo'lmaydi, birodarlar. Ya'ni qiyomatda gaplashamiz degan gaplarni ko'p eshitib qolamiz insonlardan. Ba'zi bir kishilardan, birodarlardan. Bu nihoyatda og'ir vaqt bo'ladi. Odam bu narsani gapirishlikda oldin o'ylashlik kerak. Odam kechiruvchi bo'ladigan bo'lsa, kechiriladi u ham. Ya'ni odamning holatiga qarab hisob-kitob ketadi. Bu hadislarda mana shunday keladi. Va Sahih Muslimda kelgan hadislarda ham agar banda bir bandani yordamida bo'ladigan bo'lsa, Allohning yordamida bo'ladi. Yoki bir kishi mansatara musliman bir musulmonni satr qiladigan bo'lsa, Alloh subhanahu taolo qiyomatda satr qiladi. Tushunyapsizmi? Nima qilsangiz shuni javob bo'laveradi bu dunyoda. Nima qilsangiz shuni javob bo'laveradi. Ba'zi birodarlarga oddiy yengil hazil qilib qo'ysangiz, ha bo'ldi, qiyomatga qoldi, qiyomatda gaplashamiz. Iye. Senga qiyomat bir oddiy narsami? Bir hazil o'rinmi? Odam kechiruvchan bo'lish kerak. Keyin u qiyomatda ishlardan o'tib beriladi. Sah hadisda keladi, bir odam keladi. Uni gunohlardan kechib-kechib yuboriladi. U hayron bo'ladi. Yo Rabb, men hech narsa qilmagandim. Ha, sen qarz berarding va qarzdan kechib yormasmiding? Yoki ba'zi bir kishilardan o'tib yormasmiding, ha? Ha, bugun biz o'tib yorishlikka haqliroqmiz. Tushunyapsizmi? Ya'ni inson qiyomatda gaplashamiz degan gapni u yengil sanamasin. Bu kunda homilador xotin bolasini tashlab yuboradi. Yosh bolalarning sochi oqarib ketadi. Bu tasavvur qiling siz holatni. Ya'ni oddiy holat bo'lmaydi. Hatto sizni shu Allohning yo'liga qo'yib yormayotgan ota-onalaringiz sizni jahannamga tashlab jannatga tushib ketishlikka rozi bo'ladi. U kunda hech kim hech kimga qaramaydi. Hatto Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam hammani shu ota-onadan tug'ilgandek kelish haqida gapiradi. Oysha onamiz hayron bo'ldi. Ya'ni kim qanaqa bo'lsa shunaqa o'ylayotganda, Oysha onamiz hayoli bo'lgandan, yo Rasululloh erkak ayolga qaramaydimi bir avrat ochiq bo'lsa? Ya'ni hayoli bo'lganda shu narsa kelyapti-da. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima dedi? U kunda ish undan ko'ra og'irroq bo'ladi. Qarashdan ko'ra muammo kattaroq bo'ladi. Buni kichik bir misolini bir odamni tish og'risa tushunasiz. Tishingiz og'rib qolsa, hech qayerga qaramaysiz. Shu bir doktorxonaga ketayotgan bo'lsangiz, ko'zingizga hech narsa ko'rinmaydi. Ming dunyoning rohatini olib kelsin. Ko'rinmaydi, tishingiz og'rib turibdi. Bu oddiy tish og'rig'i, birodarlar. Qiyomat kuni haqida nima deyish mumkin? Shuning uchun bir-birimizga rahmli bo'laylik, rahm qilinamiz. Vallohi rahmli bo'laylik, rahm qilinamiz. Jahillik qilmaylik. Qiyomatga qolib ketdi. Qiyomatda gaplashamiz. Ha, sizmi shunaqami? Olammi, pistonmi? Yo'q. Odam bir rahmliroq bo'lish kerak. Shuning uchun ham Shayx Abdulaziz Sorifiy aytadilarki, kishilarning ichida iymon eng ziyodasi, eng ko'p kechiruvchiroq. Mana Nabiy sollallohu alayhi vasallam qarang, Makkaga bordi-da qanday quvvat bilan, xorlikda kechirilmaydi, bu boshqa masala. Kofirlarni kuchingiz yetmaganda endi kechiramiz demaysiz, bu boshqa masala. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Makkani kuch bilan olgan. Sahhadagi kuch bilan olgan, kuch bilan olgan paytida Makka ahlini kechirgan. Ana endi u kechiruv o'rni. Izzat bilan kechiriladi, birodarlar. Xor bilan kechirimli bo'l deb xorlikka rozi bo'linmaydi, bu boshqa masala. Xullas kalom, ya'ni qiyomat ya'ni oddiy holat emas, birodarlar.